Assalomu alaykum. Bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari. Sizlarga xat yo'llashimizdan maqsadimiz rahmatli Mirsolih hoji otamizni ruhlarini shod etib, muhtarama duogo'y mavludi hoji onamizni xursand qilib duolarni olishdir. Bunga ijodiy guruhingiz yordam beradi degan umiddamiz. Onajonimiz bugungi kunda 5 nafar farzandni, 20 nabira, 7 avaraning baxtli kunlariga sherik bo'lib kelmoqdalar. Murojaatimizni chetda qoldirmaysiz degan umiddamiz. Samimiy hurmat va ehtirom bilan Toshkent shahridan Malohat. Assalomu alaykum Malohat opa, studiyamizga xush kelibsiz. Avvalambor bizni navbatchi savolimiz deymizmi, ko'rsatuvimizga murojaat qilishingizga nima sabab bo'ldi? Ko'rsatuvlarni doimiy ko'rib boraman. Bir ko'rsatuvingiz sabab bo'ldi. Shu ko'rsatuvni ko'rib, qaysi ayni? Aynan shu dekabr oyida bir ayol bitta o'g'illari bor ekan. Shu o'g'illari 4 ta qiz ekan ular. O'sha ko'rsatuv ko'rganimda. O'g'illar yo'q. Yo'q, ana navaralari ekan. Endi o'sha ayolni bitta o'g'li bilan beva qolgan ekan-da. Ziyoda haqida gapiryapsiz. Ha, Ziyoda. O'shalarni ko'rib men ta'sirlandim. Men ham onamni olib chiqsam bo'larmikan? Degan maqsadda keyin anaqa raqam yoziladi ko'rsatuv tugagandan keyin. Keyin o'sha zohati yozdim. Nima yozishga ham hayronman. Tavakkal yozvuringlarchi deb yozdik. Yo'q. Xudona naqasi bilan mayli niyatimni yetkizdi ilohim, lekin xursandman. Men ham juda ham xursandman. Bunaqa o'rta yoshli insonlar ham sevib tomosha qilishidan, murojaat qilganingizdan juda ham xursand bo'ldim. Kecha yoshingizni eshitib ham juda ham xursand bo'ldim. Aynan shu yoshda inson ona bo'lib ham, farzand bo'lib ham qadriga yetadi onani. Qancha mehr bersak ham, o'zimizni mehrimiz yetmayapti. O'zingiz haqingizda, oilangiz haqida gapirib bering. Xo'jayinim avtohalokat tufayli qazo qildilar. 3 ta o'g'lim bor. Adasi o'lganlarida 16 yosh edi. Eng kichkina 9 yosh edi. O'shalarda ham onamlar, adamlar, Xudo rahmat qilsin, kelib bizanikida o'tirib, dalda bo'lishganda bizaga. O'shaning uchun men ularni qancha anaqa qilsam kam ularga. Lekin men shu paytgacha onamga sizni yaxshi ko'raman, sizni. Shu yoshgacha ham aytmagan bo'lsangiz endi. Aytmaganman-da, bilmadim nimaga vaziyat to'g'ri kelmaganmi, shunaqa bo'lganki cho'lab o'pib ko'rishib baxtimga omon bo'ling deyman. Sog' bo'lib yuring, xojona, meni bolalarimni ham to'yini ko'rib yuring. Navara avaralarimni ko'rib yuring deyman-u, lekin sizni men yaxshi ko'raman, xojona deb aytmaganman shu paytgacha. Lekin ko'rsatuv orqali aytayotganimda juda xursandman lekin. Ichimga sig'mayapti hozir quvonchimchi. Bir kun o'rtog'im hayajondaman. Gapingizni bo'ldim do'stim, o'g'il bola do'stim, kursdoshim menga Telegramda o'sha onasi bilan yozishganini yubordi. Turib-turib onasiga onajon men yaxshi ko'raman desa, onasini javobi bor. Ha, bugun dushanba, bu mening onamni ko'ryapsanmi? Demak, bizni ko'rsatuvimiz. Sizlarni ko'rsatuvingiz sabab bo'lyapti. Sabab bo'lgan mana. Lekin shunaqa haqiqatda odamlarni shu onasiga yaxshi ko'rishini sizni yaxshi ko'raman degan gapini aytishiga sababchi bo'lgan ko'rsatuv. Lekin odamlarga aytolmaganman. Aytolmaganman odamlar. Armon bo'lib qoldi, hajlida qoldilar odamlar. Onamlar bilan birga ketishdi. Onamlar insul bo'lgan edilar, hassada ketdilar onamlar. Kelishligini shunaqa quvonch bilan, shunaqa xursandchilik bilan kutyapmiz. Shunaqa xabar keldiki, endi bizni juda anaqaga tushib qoldik hammamiz. 5 ta farzandmiz-da biz. Aynan bizani uyda nimadir yig'in tug'ilgan kunim bo'yotgan paytda shunaqa xabar keldi, shunaqa deb. Endi onamni o'ylayapmiz, nima bo'ldi ekan, nima bo'ldi ekan. Endi o'sha kuni ertasiga, o'sha kuni emas, ertasiga eshitganimizni ertasiga keldilar. Endi aeroportdan kutyapmiz. Qanaqa ahvolda kelyapti lekin.
nima qanaqa qilib kutib olamiz, yig'lab kutib olamizmi, kulib kutib olamizmi? Keyin akamlar aytdilar, kelgan hamma o'zing tutlaring. Bizga endi adamni o'rnilarga ham onam yashashlari kerak. Bizga onam keraklar. Hech qaysin yig'lamaysan. Yig'lamaysan, ikkiloqligi kelishyapti degan xayolda kutib olamiz. Deb buyruq berdilar hammamiz. Lekin onangiz qaysi kayfiyatda qaytgan ekanlar? Endi o'shani biz tasavvur qila olmaymiz. Qanaqa kelarkinlar? Bunday qarsak kulib chiqib yotdilar-da. Voy, ular kulganlardan keyin demak biz ham kulishimiz kerak ekan, yig'lashimiz kerak emas. Kulib kutib olishimiz kerak. Endi hamma amakilar, ammalar borishgan, ularning xayollarida har xil narsaki, bolalarimga nima deyman, birga olib ketganman. Qayin bo'yinlarimga nima deyman, birga olib ketganman. Bir-biriga omonat deb ushaqqa deb mashinaqa xayolda kelayotgan ekanlar, kelgan oxir chidamadik deb kelgan. Tashab keldim ishonaga adeni. Yo bo'ldi, siz bo'ldi, siz yig'lamang. Siz bizga kerakmisiz, siz yig'lamang. Yo mana Xudoga shukr. O'lim haq, lekin o'sha joylarda jon berish bu menimcha har bitta musulmon uchun. Endi o'shanga yarasha odam edilar, adam Xudo rahmat qilsin, juda yaxshi inson edilar. Hammaga, lekin men xo'jayinim o'tgan bo'lsalar, bizga endi u gaplarni kelgan ochildi-da u gaplar. Ukamga, ikkita ukamga akam borlar, opam borlar. Ukamga aytgan ekanlar, bolalaring oping uchta bolasi omonat sallagi degan ekanlar. Mani aytib ketgan ekanlar-da. Xuddi sezgan. Sezgandi. Keyin katta ukamga ham aytib ketgan ekanlar. O'zingni farzandlaring oping uchta bolasi omonat. Chunki bolalarim hali yosh bo'lgandi. Endi kollejga kirgan paytda, ikkinchi kurs o'qiyotgan bo'lgan. Adasi o'lganlarda maktabda o'qiyotgan bo'lgandi, kattam. Adamlarni umrlarini ham xojonamga bersin deb Xudoyimdan so'raymiz. Sog' bo'lib yursinlar hamisha baxtimizga. Lekin juda nuroniylar. Hammani onasi o'zi uchun yaxshi, lekin meni onam men uchun ideallar-da. Men rossa o'xshagim keladi onamga. Farzandlarni tarbiyasi, aqlligi bir-biri bilan onaga bog'liq juda ham. O'zi juda kamtarlar o'zi. Lekin kelinlarni ham, qizlarni ham, farzandlarni bir-biriga mehr oqibatini shunaqa yaxshi saqlaydilar. O'rganyapsizmi uchta kelinga o'zingizni? Albatta, men onamga o'xshagan qaynona bo'lsam, jon xudo deyman agar. O'xshashga harakat qilaman. Men o'xshasam kerak, xudo xolisi. O'xshashga harakat qilib ta'limlarni olishga, mana Xudoga shukr. Bekorga achmadi, onasiga qarab qizini olgan deb. Ha, shunchalik. Lekin mana hozir navaralarni ham uzatdilar o'zlari. De, avaralar ko'rdilar, de. Lekin rahmat eshitganlar. Orqamizdan albatta rahmat eshitganlar. Bu har bir ona uchun baxt endi. Biz ham ilohim farzandlarimizni ilohim biro rahmat onangga, otangga rahmat deydigan qilib tarbiyalashga harakat qilaylik. Bu eng qiyin ota-onalar vazifalaridan biri. Qiyin rahmat eshittirish ota-onaga. Ko'rsatuvga ketyapman, qo'shnilarimga aytsam, bitta qo'shnim Malohat opa, ta'sirlandim sizdan. Shunchalik yolg'iz boshingiz bilan onangizlarni shu ko'rsatuvga olib chiqayotgan ekansiz. Men bitta onamga ro'mol oldim. Sizni anaqangizdan ta'sirlanib ro'mol sotib oldim, onamga olib borib beraman dedilar. O'shandan keyin o'zimga boshqacha ta'sir qildi shu-da. Demak, onam uchun yaxshi farzand bo'layotgan ekanman deb o'zimdan o'zim xursand bo'ldim. Kimgadir anaqa bo'lganda bu maktab bo'ldi-da, deyman. O'zim ham lekin xursand bo'ldim. Assalomu alaykum, kechirasiz. Zo'r TV kanalidanmiz. Ha. Qo'lingizda telefoningiz bor ekan. Bor, bor. Bu mening onam ko'rsatuvini ko'rganmisiz? Ko'rganmiz, mana hozir gaplashib qo'yamiz. Ha. Eshitasizmi? Ha, eshitaman. Ha, sizni yaxshi ko'ramiz. Men Abdulaziz, opam, keliningiz, navaralaringiz baxtimizga sog' bo'lib yuring. Hayron bo'layotgandirsiz mana gap aytayotganimga. Rahmat. Rahmat biz uchun. Hamma narsa qilib berayotganingizga ming rahmat. Allohga rahmat, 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 kattakon salomat bo'ling.
Murizo bo'lsin, rahmat. Xojona bo'lib yuring iloyim, rahmat. Iloyim, o'tganing bo'lsin, bolam, rahmat. Deyarli uyda yetib turamiz, telefonni endi kamdan-kam. Rahmat, sizlarga ham ko'rsatuv zo'r, kuzatib boramiz. Yig'lab ko'ramiz, kulib ko'ramiz. Hayron qolarmikinglar hozir? Hayron qolsalar kerak. Narsa berib yuborishim kerak-da, hozir kutayotirlar o'sha. Alo. Aya, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Sizlar yaxshimisiz? Ayajon, men sizni yaxshi ko'raman. Ha. Juda ham sevaman men sizni, qattim. Ha. Qattim ben. Ha, qattim. Qattim. Ha, qattim bo'ylab sevasan-da. Ha. Dunyodagi eng nima deydi, yaxshi tilaklarim sizga. Ha, ha, sabab. O'zi bir aytgim keldi. Ha, ha, mayli, mayli. Men sizni yaxshi ko'raman, ya. Ha. Baxtimga sog' bo'ling. Umringizga bo'lsin. Ha, rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Qalbiga telefon qilaman. Ha? Keyin telefon qilaman deyman. Yo'q, qayerdasan hozirsan? Kera gaplashaman. Onajonimga yaxshi ko'rishimni ta'riflab berish, bu menimcha bu so'z bilan aytib bo'lmasa kerak bu narsani. Yaxshi ko'raman onajon sizni. Juda ham yaxshi ko'raman sizni. Alo. Assalomu alaykum. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Yo, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Rahmat. Yaxshimisiz? Ha, sizni yaxshi ko'raman. Voy, yaxshi. Ha, rahmat. Ha, yaxshi ko'raman. Shuni bir aytib qo'ydim. Ha, yaxshi. Ha, rahmat. Zo'r hammasi. Topdingiz. Yaxshi ko'raman sizni. Ha, yaxshi. Rahmat, men ham yaxshi. Xo'p, xo'p. Malohat, sovg'a haqida gaplashsak, qo'lingizni olib kelibsiz, sovg'alaringizni. Sovg'a olib keldik. Endi arzimas sovg'a bu. Lekin bundan ko'piga loyiqlar, xojonam. Bu sanatoriyaga putyovka yo'llanma dam olishlari uchun. Dam olish, sog'liklari. O'zi yaxshi ko'radilarmi? Dam olishimi? Yaxshi ko'radilar. Anaqa Samarqandga olib borib kelishadi ukam, akam ziyoratga, tanishlar bor, o'sha yerlarga borishlarni, Namanganda tanishlar bor, itlarga borishlarni rossa yaxshi ko'radilar, yo'l yurish yaxshi ko'radilar o'zi. O'sha ko'rsatuvga murojaat qilganingizda men ozgina o'ylanib qoldim. Demak, Malohata opaning ham 3 ta o'g'illari bor ekan. Nima o'g'illar murojaat qilmagan? Chunki bizda shunaqa bo'ladi, aka singillar murojaat qilishadi yoki aka-uka yoki ikkita opa baravar bir-biriga aytmasdan murojaat qilishadi-da. Endi bilsam, o'g'illar itxonning oldida juda katta vazifasi bor ekan, uy qurib, uylanish. Demak, to'ydan keyin ular maktubini kutib qolar ekanmiz. Xudo xolasa. Bu mening onamni sizga taklif qilishadi. Xudo xolasa, hozir tayyorlashadi. Ikkinchi o'g'lim Men ham boray deb shunaqa deydi. Chunki abituriyadan oldin chiqdik-da biz yo'lga. Bir aytmoqchi ham bo'ldim. Alaqa xijolat bo'ldim. O'zing taklif qilganingda borasan o'zing siyom. Demoqchi bo'ldim, lekin xijolat bo'ldim. Har bitta ona xohlayotgandek bu ko'rsatuvga. Albatta. Biz hozir nima demoqchimiz? Xojona telefon qilib, xojona qiz topdik, Izzatga suvchilikka bormoqchimiz. Tez kiyinib turing demoqchi. Suvchilik bor bo'lsin deya hamma ko'rsatuv biz suvchilik ishlab beradi bizga. O'zbekona milliy urf-odat endi bu yo'q. Yo'q demaydigan. Hamma shartda kiyinib. Yo'q, hozir masalan, kiyinib etbetga boramiz desalar, u anaqa emas. Ha, shubhalan qoshlari mumkin. Shubhalan qoshlari mumkin. Nimaga deyishlari mumkin. Asovchilikka desa, buni tayyorman deydilar. Chunki o'zining niyatlari ham shu. Xojona. Assalomu alaykum. Xojona kimlar? Sizmi? Suvchiligi olib ketgani keldim. Ha, bizni tanidingizmi? Sizlar televizordan sizlar shakli. Ha, bu mening onam ko'rsatuvidanmi? Zo'r TV kanalidan. Hech ham o'ylamagan edim men. Ayni mashta qilamiz biz super stylimizda-da. To'g'ri qildim. Ko'rsatuvimizni ko'rganmisiz? Ha, ko'raman har doim. Qani yoqadimi? Ha. Onalarni ardoqlaganinglar yo'q. Mana siz ham ardoqlar, farzandlaringiz bilan birga keldik. Voy rahmat, tanjoningizlar sog' bo'lsin. Menga o'xshab xojonalar bo'lib yurishlar nasib qilsin. Yuringlar uyga kiringlar. Yo'q, yo'q, uyga kiringlar. Voy nimaga? Siz surprizimizni oldida qabul qilasizlar. Ha? Kelinglar. Bu shoq jonimga manorim
xo'janim, qo'lingizdagi narsani bildingizmi nimaligini? Bilaman, puti o'p ketib yozilgan. Puti, ko'p borasiz shekilli. Endi hozir biz bilan ketasiz, biz sizni o'shaqa tashab ketamiz, endi tashab. Kelamiz. Hozir ketasiz endi. Qayerga? Chotxonada turasiz. Oyim bilan borasiz. Bo'ldim, hammasi tayyor. Voy, men qizimnikiga anaqa tusin chiqarishga bormoqchiman. Mana keldi, xojona, endi kirib joylashamiz. Suhbatimizdan o'sha joyda davom ettiramiz. Mayli. Hojona har bitta musulmonni ham farz deyilgan ham bu baxt o'shatlarga borib ibodatlar qilib kelish. Siz o'zingizni orzuingizda o'zingizni farzandlaringiz yuborib o'shatlarga bor deylarmi kim bilan, lekin amakimlarni tashab keldik. Bir tomonlama bir Allohning uyiga tashab kelganingiz ham ko'ngil xotirjamlik, jannatlar va'da qilingan. Alloh amin. Lekin sizchi qanaqa kayfiyatda qaytib keldingiz? Yomon kayfiyatda keldim. Men endi qaynbo'ylarim, o'zim urug'larim, bolachaqam shunaqangi chiroyli kuzatishgan edi. Endi 19 kun mazza qilib yurdim. Insul bo'lganman, hech qanaqa dori ichmadim o'sha yerda. Hammamizda lipalada shamollar bilan qolishdi. Men shamollamadim, yo'talmadim. Shunaqa sog'lom yurdim. Endi 19 kun deganda xo'jayin mazalar bo'lmay qoldi. Hamma amalni o'zlari bajardilar. 19 kun deganda shunaqa kasal bo'lib qoldilar. Nimani Ka'bani qotdi, banisasi yo'q bor joylashdi. Men o'zim mamnaqa chuloq bo'lsam, keyin endi mana shunaqa qaltiroqda itdi meni keyin bolamga. Yaxshiman dedim. Hojatam bilan gaplashmayapmiz, onajon, nima bunaqa bo'yapti hojona dedi. Shundan keyin itdim bolamga shunasam. Jon, onajon, o'zingiz ehtiyotingizni qiling endi. Yig'lardi, telefonda gapirdi. Ehtiyotim qilishga harakat qilyapman bo'lam. Ko'pchilikni bu begonalarning ichida yo'man ekan. 41 yil yashagansizlar hojatda bilan. 41 yil. Shunaqa chiroyli yakun topgandim mundoq qarasa. Yakun topishi chiroyli bo'lgan. Yaxshi hayot kechirganmiz. Ota-onam uyida eng kichkini 7 ta farzandi, eng kichkinasi bo'lganman. Bu yerda 8 ta farzandi, eng kattasi bo'ldim. Bu jenim eng kattasi edilar. Onajonim shunaqa bir ayollarki, menimcha hamma ham o'zini onasini shunaqa ta'riflasa kerak-ku, lekin biz uchun bir boshqachalar. Sabr qanoatli, juda ham sabr qanoatlilar. Qayinbo'yinlarga ham boshqalarga ham vaqt kelsa bir xilda shu qarab turib, dunyoning tashvishi siz boshingizda onajon deyman. Keling, shu hammasini yig'ishtiring. O'zingiz bolalaringizni o'ylang desa, yo'q, qara, mamnaqa degan naqa deb gapiradi. Endi hamma onalar ham shunaqa farzand uchun kuyib pishadi. Alloh rahmat qilsin, otajonim bilan yaxshi yashashdi. Bizga yaxshi tarbiya berishdi, eng keraklisi. Biz ham o'sha otamdan, onamdan mana o'rganganlarimizni hayotda mana bolalarimizga hozir shu harakat qilamiz. Bizdan keyin mana bolalarimizdan voy, otingga rahmat, onangga rahmat desin. Biz o'zimiz mana hozir hayotda voy, otingizga rahmat, shunaqa bir ayolsiz deysa, shunaqa xursand bo'lib ketamiz. Hayotda ham ish qilib o'xshashga harakat qilamiz, xudo xolisa. Ilohim, eng qattiq xafa qilganingiz, eng qattiq xursand qilganingiz eslay olasizmi? Yoshlikda bo'ladi-yu baribir. Shu turmushga chiqayotgan paytimda bir o'shanda shunaqa xafa qilganman, to'g'ri bilaman. Mana o'zim boshimdan o'tdi, qizni uzatdim, o'g'il uylantirdim. Shu aytganingizdek mana o'sha paytlarda shunaqa tushundim, men o'sha paytda onam manaqalarini.
onam kasalli bo'lib qolganlar, bolnitsalarda yotganlar, yo'llarda vaqt kelganda yig'lab kelganman. Onajon, men uchun shunchalik qiynalvas, ilohim, sog' bo'ling deb yig'lablar kelganman avtobuslarda de. O'shanda yo'q, men tiymayman. O'sha paytda narsalar ko'zimga chiroyli ko'ringan. Men naqa narsa yo'q, unaqa narsalar yo'q deb men o'sha paytda ozor berganman ozgina. O'shalar uchun ham men uzr so'rayapman hozir. Qaytdimi? Shundan gapiring. Qaytarkan. Bilmadim endi, lekin vaqti kelsa tushunar ekansan ota-onani. Hojona, boya aytganimdek, ota-ona qanchalik ilm bo'lsa, ota-ona bo'lishlik. Farzand aka-uka, opa-singil, jigarchilik bo'lsa ham shunchalik bir qiyin, mas'uliyatli ish. Bu hamma ham eplamayapti. Ayniqsa bugungi kunda aka-ukasidan xabar olmagan, hurmat qilmagan. To'g'ri. 7 yo begonani ukam deb, singlim deb, opam deb o'zining jigarlarini tashab qo'yganlar ko'p. Sizni farzandlaringizchi? Mana bitta qizingiz beva, 3ta farzand bilan. Xudoga shukr, xabar olib turishadi. Xovas qilsa arziydigan, endi adasini man ta'lim tarbiya o'z bo'lsa kerak. Tashamaydi ukasini ham, ukasini ham bir-biridan hamisha xabar olishadi. Men qizimnikiga ham ish qilib, kunda bo'lmasa ham 3 kunda, 5 kunda borishib jiyanlardan xabar oladi, tarbiyasi qanaqa bo'lyapti, o'g'il bolalar uchalasi ham. Men etsam etmasam kelishib ona Malohatga borib keldi. Endi bo'lsa ona opamga borib keldi. Voy yaxshi qipsan. Men endi hozir uchastka savat qilsa, o'sha nimasida bo'lsa. Hozir bu sanatoriyga ham kelish xohlamadingiz, lombozim bor deb, bosh bo'lib turishim kerak edi. Uy savat qilsa-di, o'shanga endi o'g'illarimga eri yo'q, bolalari yosh, shuning uchun salla bor. Kunda ishdan bitdan keyin, bir kun bitdan, bir kun bitdan yani erkaklardan xabar olaring, qilayotgan ishini nimasini ko'rlaring. Yetsam etmasam borib xabar olishyapti, Xudoga shukr. Sog'inib turib, unaqa sog'intirib 10 kun, 15 kun emas, 3 kun, 5 kun, 6 kun haftasi hali nima deydi, chanqab turib, mazza qilib suv ichgandek bo'ladi odam, o'shalarni ko'rsam-da. Farzand bitta narsaga to'ymas ekan-da, onani ko'zi bilan hidiga tikilib to'ymas ekan, hidlab to'ymas ekan. Shuning uchun borib ko'rgisi kelaveradi-da. Tortaveradi. O'zim ham shunaqa edim, onam shunaqangi ko'p borib, xo'jayinim shunday yo'l qo'yib qo'ygan edilar. Mahajon haqlarida gapirsam, qancha gapirsam kam. Bizani shu yoshgacha ota-onamga ham ishonmay o'zlari katta qilganlar. Haligacha o'zlari hol ahvol so'ragan, kelsa hech qatga ishonmay yonimizdan ketmaydilar. Biz tugur bolalarimizni ham. Buvisini qo'lda katta bo'lgan qizlarni sovchisi ham ko'p bo'ladi deyishadi. Rost gap, lekin bo'lgan o'ziga yarasha hamma buvisi bor qiz yaxshi bo'ladi deb ko'p kelgan. Xosinlarimga ham shu kutib charchab ketyapman deydilar bir xillarda. Hamma navaram bir xil ko'radilar, lekin ko'proq meni boshqacha ko'radilar. Ham to'ng'ich nabira bo'lganim uchun ham hammasiga aytadilar, sen katta pichingga o'xshamagansanlar-da deyveradilar. Yonlarida o'zim shu paytgacha ammam Gulaga aytmagan sirlari bormi, hammasini shu paytgacha yonlarida yelkadosh bo'lib birga gapirib keladilar, ko'proq menga ishonadilar. Hammani bola chaqasi shunaqa bo'lsin, xovas qilsa arziydigan bo'lsin. Men maqtanmayman, hali cho'pdan xasdan past bo'lib unaqa gerda ishlarni yomon ko'raman. Lekin Xudoga shukur, bolalarimdan noliydigan joyim yo'q. Mayli, ana qizlarim aytadi, sho'xliklar qilishgan endi, qilganda yo'limga yurishganda, sho'xlik qilganimni ham unaqa o'z yo'lida ketishmagan, Xudoga shukur. Haqiqatda men endi xo'jayinim shu yerda qolib ketganlarida kelganimdan xafa bo'lganman-da. Xo'jayinim bo'lganlarida bolalarim ahil, mahalladagilar hammasi xovas qilishadi. Xo'jayinim bo'lganlarida mana shunaqa televizorlarga bittasi berishsa-da, shu ko'rinardi. Endi adasi yo'li bizga qattiq ko'rinardi o'zi deb haqiqatda armon qilganman. Endi bugun boshqacha ish bo'lib qoldi, shunaqangi qoyil qoldim. Mash bolalarimga ham necha martalab o'sha onam bu meni onam deb navaralarim gapirishganmish, nimaga o'shani anamaganimga hayronman. Men shunga chiqaman deb o'ylamagan edim hech ham, faqat endi hali armon qilganman. Hali qizimga shuni olgandim, onam mana shunaqa edi, armonim mana shunaqa bor edi,
مش بر تلویزیون چکب خانه دانوزان اکل لیگن کورسم تلویزیون داد دیگری دمی. بار گپ شو. بلکه کایمز کیم چندر تانش کیم لرگیدر ناتانشتر. یعنی کیم لرگیدر ایرش خم تیلیت کندر. لیکن یعنی بر حقیقت. اکیو کیاس بارنین آتاس خمیشه تریکتر. آپس اینگل بارنین آناس هیچ خشن اول میده. خیر سلامت.